Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî ferada aleyna siyâme şehri Ramazan ve salatu vesselamu ala hayri halkihi Muhammed ellezî senne lene kıyâme şehri Ramazan. Ramazan ayı rozasını tutmakını bizlerge farz kılgen Allah Teala'ya hamdü senalar bolsun. Ramazan keçelerini bedar o'tkazmoqni bizlarga sunnat qilgan Rasul Akram Muhammad Mustafa'ga salavat va durudlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. O'tgan suhbatlarimizda Allohning xulqi bilan xulqlanish borasidagi Allohning bandasining nasibasi qanchalar ekanligi to'g'risida Alloh subhanahu va taoloning go'zal ismlaridan ba'zi namunalar olib o'rganib chiqdik. Bugun endi yangi bir bosqichga o'tib Rasuli akram alayhisolatu vassalomning axloqlaridan qay tarzida o'rnak olishimiz to'g'risidagi suhbatlarni boshlaymiz. Hech shak va shubha yo'qki, dunyodagi eng ulug' axloq egasi Rasul akram alayhissalotu vassalomning o'zlaridir. Alloh subhanahu va taoloning go'zal ismlaridan o'zlariga eng ko'p nasiba olgan zot ham Rasul akram alayhissalotu vassalomning o'zlaridir. Dunyoda hech bir inson bolasi o zotni saviyasiga, darajasiga yetmagan, yetishi mumkin ham emas. Ana shu e'tibordan o zoti va barakot alayhissalotu vassalomning ummatlari bo'lmish siz bilan biz mu'min musulmon bandalar Rasul akram alayhissalotu vassalomning barcha xatti-harakatlari, gaplari, so'zlari, ibodatlari, axloqlari va boshqa taraflaridan o'zimizga shaxsiy o'rnak olishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun esa ana shu axloqlarini, siyratlarini, sifatlarini, sunnatlarini va kerakli barcha ma'lumotlarni yaxshilab o'rganishimiz, o'zimizga singdirishimiz kerak bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo o'zi marhamat qilib Qur'oni Karimda aytadiki: "A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakarallaha katiran." Batahqiq deydi Alloh subhanahu va taolo: "Rasulullohda sizlar uchun yaxshi o'rnak bordir. Kimki Allohdan va oxirat kunidan umidvor bo'lsa va Allohni ko'p zikr qilsa." Demak, Rasuli akram alayhissalotu vassalomni o'ziga o'rnak qilib olish uchun asosiy shartlardan bittasi Alloh subhanahu va taolodan umidvor banda bo'lish kerak. Yana bittasi oxirat kunidan umidvor banda bo'lish kerak va yana bittasi Alloh subhanahu va taoloni zikrini ko'p qilib yurish kerak. Alloh taoloni zikrini qilib yurish Rasuli akram alayhissalotu vassalomning axloqlaridan, sunnatlari va siyratlaridan o'rnak olishga yordamchi bo'ladigan amallardan biri hisoblanar ekan. Rasul akram alayhissalotu vassalomning xulqlari to'g'risida so'z ketar ekan Alloh subhanahu va taoloning o'zi u zoti va barakotga xitob qilib va innaka la ala xuluqin azim deb tushirgan oyatini keltiriladi. Ya'ni Rasul akram alayhissalotu vassalomga xitob qilib Alloh taolo aytadiki, albatta sen ulug' xulqdasan, buyuk xulqdasan. Haqiqatan Rasuli akram alayhissalotu vassalomning axloqlari buyuk axloq, ulug' axloqdir. Ana
ana shu axloqdan namuna olish, o'rnak olish, ana shu narsalarga ergashish siz bilan biz ummati Muhammadman deb yurgan mo'min musulmonlarga lozim va lobuddir. Bu narsa doimiy ravishda mo'min musulmonlarni talabi bo'lgan, xohishi bo'lgan, muhabbatini maqsadi ko'zlangan, demak nuqtasi bo'lgan. Muhaddislarimiz rivoyat qiladilar. Sa'd ibn Hisham ibn Amir mo'minlarning onasi Oyishayi Siddiqa radhiyallohu anhoning huzurlariga kirib so'rabdilar. Ma kana xuluqu Rasulillahi sallallohu alayhi va sallam. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning axloqlari qanday bo'lganida? Oysha onamiz bu savolning javobiga kana xuluquhul Qur'an. Alam taqra qawlahu ta'ala wa innaka la'ala khuluqin azim dedilar. Sa'd ibn Hisham ibn Amirning savoliga Oysha onamiz javob berib, u zotning xuluqlari, axloqlari Qur'on edi. Allohning albatta sen ulug' xuluqdasan degan oyatini o'qimaganmisan dedilar. Demak Rasul akram alayhisolatu vasallamning xuluqlari Qur'on bo'lishi Qur'onda kelgan barcha axloqlarni o'zlarida mujassam qilgan ekanliklarini dalolatini beradi. Qur'onda qaysi yaxshi axloqqa buyurgan bo'lsa, ana shu axloqlarni to'la-to'kis, nuqsonsiz, har qanday iroda qilingan bo'lsa, shunday o'zida mujassam qilgan shaxs Rasul akram alayhisolatu vasallam bo'ladilar. Qur'oni Karimda qaysi bir yomon axloqni tanqid qilingan bo'lsa, undan chetlanishga amr qilingan bo'lsa, ana o'sha narsadan eng uzoqda bo'lgan zot Rasul akram alayhissalotu vassalom bo'ladilar. Sa'd ibn Hisom ibn Amir keyin aytdilarki, "Uridu an atabattal." Uridu an atabattal degani tarki dunyo qilmoqchiman. Uylanmasdan o'tmoqchiman dedi. Maslahat. Oysha onamiz aytdilarki, "La taf'al. Alam taqra qawlahu ta'ala لقد كان في رسول الله لكم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا." Haligi uylanmay o'taman, tarki dunyo qilaman degan kishiga Oysha onamiz unday qilma. Allohni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamda sizlarga go'zal o'rnak bor. Kim Allohdan va oxirat kunidan umidvor bo'lsa va Allohni ko'p zikr qilsa degan oyatini o'qimaganmisan? Rasululloh uylanganlar, u kishi bola ko'rganlar, bola tarbiya qilganlar dedilar. Mana shu holat Rasuli akram alayhissalotu vasallamning axloqlari haqida so'rash, u narsani o'rganish, u zoti va barakotga bu borada iqtido qilish mo'min musulmon ummatning birinchi kundan boshlab mahkam tutib ketayotgan ishlaridan biridir. Rasul akram alayhissalotu vasallam Qur'onni qabul qilib ummatga yetkazuvchi shaxs, Qur'on ma'nosida o'zlari tirik yurgan Qur'on edilar. Shuning uchun Qur'on o'rganaman degan mo'min musulmon borki, qiroatimi, tajvidimi, tafsirimi, ahkomlarimi hammasi Rasulullohga murojaat qilar, u kishini har bir og'izlardan chiqqan gapni o'ziga singdirar edi. Ana u kishini sunnatlari, gaplari, so'zlari, turishlari, ibodatlari, ahkomlari hammasi sunnat. Shuning uchun Rasuli akram alayhissalotu vassalomning umrlarining biror lahzasi mo'min musulmonlarning e'tiboridan chetda qolmas edi. Har bir ishlarini kuzatishar, o'rnak uchun o'rganishar, yod olishar va hayotlariga tatbiq qilishar edi. Insoniyat tarixida umrini biror lahzasi sirli qolmagan bitta odam bo'lsa Rasul akram alayhissalotu vassalom. Boshqa payg'ambarlar, boshqa dohiylar,
yo'lboshchilarni umrida uzun uzun joylari noaniq. Falon yerga ketgan, keyin qaytib kelgan deydi, u yoqda nima bo'lganini hech kim bilmaydi. Rasul akram alayhisolatu vasallamning har bir qadamlari ko'z o'ngida, hammaning ko'z o'ngida. Tahoratxonaga kirsalar ham, tahoratxonadan chiqsalar ham, uylariga kirsalar, bozorga borsalar, hamma yerda har bir qadam, har bir og'iz so'z, har bir qilingan ish hammani ko'z o'ngida. Oxiri bora bora bu ehtimom, bu e'tibor shu darajaga yetdiki, Rasuli akram alayhissalotu vassalom tuflaydigan bo'lsalar tuftkilari yerga tushmas edi. Ya'ni sahobalar qo'llarini olib ilirchib olardi tuftkini. Haj qilganlarida sochlarini oldirmoqchi bo'lib sartaroshlarini chaqirdilar. Sartarosh keldi, o'zot o'tirdilar. Sartarosh o'ng taraflarini sochini olib turib berdilar Rasululloh Abu Talhaga dedilar. Abu Talha sochni hammasini oldi. Saf chap tarafini olgandan keyin hammaga dedilar. Bitta tola yerga tushmadi, sahobalar bo'lishib oldi. Ana shu tolalardan hozirgacha bor. E'zoz bilan, faxr bilan, muhabbat bilan saqlanib keladi. Endi boshqa holatlarni shundan o'zingizlar taqqoslab bila olasizlar. Hazrati Umar bilan u kishining qo'shnisi qissasi ma'lum. Sahobalar endi tirishligan bor, hamma rasulullohning oldilarida kecha-yu kunduz o'tirishga imkon yo'q. Men Hazrati Umar ishi bilan, tirishlik bilan, bola-chaqani tashvishi bilan ketadigan bo'lsalar qo'shnisiga tayinlab ketardim. Men ish bilan Palonga ketyapman, sen ehtiyot bo'lib turgin. Rasululloh nima desalar, nima qilsalar, men kelganimda aytib berasan dedilar. Boshqalar mana shu ishni qilishar edi. Ana har bir qadam, har bir so'z, har bir gap, har bir hukm katta e'tibor bilan, buyuk shavq va zavq bilan, muhabbat bilan qabul qilinar, ummatni qalbiga, vujudiga, ongiga, bu borlig'iga singib ketar edi. Ana shu haqiqat demak doimiy ravishda bo'ldi, chunki Alloh amr qildi. Rasulullohdan yaxshi o'rnak olish, u kishining xulqidan o'ziga banda nima ummatlari qabul qilishlari kerakligi to'g'risida. Shu tarzda Rasul akram alayhisolatu vasallamning hayotlari, sifatlari, demak qaddi-qomatlari hamma taraflari o'ta ziyraklik bilan, o'ta aniqlik bilan, o'ta ehtimom bilan o'rganilib keldi. Chunki har bir banda uchun har qadamda kerak narsa bu. Chunki shaxsiy o'rnak olish kerak mu'min musulmon. Ana shu holat davom etib kelib, Rasuli akram alayhissalotu vassalom Rafiqul A'loga intiqol qilib bu dunyoni tark qilganlaridan keyin yana ehtimom kuchaydi. Yana har bir Rasulullohga tegishli narsani kim ko'rgani, kim eshitganini hujjat, dalil, guvohlar bilan demak quvvatlantirib rivoyat qilish davom etdi. Ana shu tarzda islom olamida birinchi kitob bo'lish ham Rasulullohning siyratlaridan bo'ldi. Hadis hali yozilgani yo'q. Hadislar hali yozilmay turibdi, lekin Rasulullohning hayotiy yo'llari, siyratlari kitob shakliga keldi. Buni amalga oshirishda Urvat ibn Zubayr, Aban ibn Usman ibn Affan kabi katta tobiinlar, ulug' sahobalarning o'g'illari namuna bo'lishdi. Urvat ibn Zubayr, Zubayr ibn Avam radhiyallohu anhu ning o'g'illari, Aban ibn Usman Hazrati Usmon Zinnurayning o'g'illari. Shu ikki shaxs Rasulullohning hayotlari to'g'risida birinchi kitob yozgan odamlar bo'ladi. Ya'niki rivoyatlarni to'plashgan. Undan keyin Vahb ibn Munabbih qo'shildi. Boshqalar qo'shildi. Mana shular 93-sana, 105-sanada vafot etib ketgan odamlar. Hali hadis shariflar yozilgani yo'q. Lekin Rasuli akram alayhisolatu vasallamning siyratlari kitob shakliga keltirildi. Bu musulmon ummatining o'z payg'ambariga ergashish uchun bo'lgan ehtimomini ko'rsatadi. Go'zal o'rnak olish uchun bo'lgan urinishini, samarasini, demak, yuzaga chiqaradi. Ana shu tarzda Rasul akram alayhissalotu vasallamning hayotiy yo'llari, shaxslariga tegishli ma'lumotlar, axloqlarini o'rganish demak davom etib keldi. Siyrat kitoblari
İslam alamada keng tarqaldı. Bunun içində İbn Hişam bilən İbn İshaqın siyrətləri nihayətdə məşhur, hazırki küngəcə anaşı en əsasi siyrət kitabları bolub kirədi. Anaşı kitablardan demək, mumun musulmanlar Rasulü Əkrəm aleyhissalatu vəssalamının qaddı qamat, tana tüzülüşləri, sifatları, hayati yolları, siyrətləri, əxlaqları, hər bir nərsəni örnək üçün organişədi. Hazırki kündə həm manaşı nərsə kətta etibarga səzavar işlərdən bolədi. Mumun musulmanlar olması üçün qarib davlətlərdəgi mumunlərgə aynıqsa təlim tərbiyə barnaması tüzülgəndə Qur'an, ibadət bilən birgə sirət həm örgətilədi. Allahı da dərsləri bolədi. Manaşı dərslərini demək Rasulullahını siyrətlərini örgətib, mumun musulmanlar o kişidən örnək alışı üçün, həyatı da o kişinin əxlaqlarından namunə alışı üçün, qıgən işlərdən örgənib, özləri həm qılışı üçün təlim verilədi, örgətilədi, hərəkət qılınədi. Ana şu həqiqət demək, bizgə həm nəhayətdə etibarlıq, kərəklik, buluş kərək, bu nərsəni örgənişimiz kərək, əlhamdülillah, mənə örgən yapmış hazır. Orqan yapbiz, bu nərsəni mənə ruhi tərbiyə deyib ətərgən bir kitabını, üçüncü cüzü, xuluqlanış deyib ətərgən yeri də mənə şu qəplər bol yapdı. Ləkin, şu bilən birgə, biznin yurtumuzdə həm, əlhamdülillah, Rasulü Əkrəm aleyhissalatu vəssalamın siyrətləri haqqıda, bugünkü harflərdə həmmə orqanədiqan, çünədiqan tərizdə kitablar payda bu gəlləgi, həməmizdə bəxtimiz, saadətimiz xısaplanədi. Anaşı kitablardan demək, oqıb, orqanıb, özümüzgə nəmunə alıb, özümüzgə sindirib, barışını yolga qoyuşumuz kərək bolədi. Bu barədə, aynası ötkən ilə hədis və həyatını 20-ci cüzü çıxdı. Nübuvvət və risalət deyib namləngən, özü əslədə, alimlərgə rəhmət Peyğəmbər namı əsasıdə, ləkin əvvəlgi məqalələr nübuvvət və risalət bu qəlləqi üçün şu müqavəqə şu yazılıb qəgən. Yəni ki, risalət nəmə, nübuvvət nəmə, qısqa genə bir tanıstırgəndən son, nəmə, Fəzailün Nəbiyyi sallallahu aleyhi və səlləm deyən, biz şərx qəyən kitabda bab qəyən, Nəbiyyi sallallahu aleyhi və səlləminin fəzilətləri. Uzatının fəzilətləri doğrusu da bir neçtə hədislər qəyən. Mən o nərsə azlıq üçün bunu bütünlük, demək başından axırı geçə, Rasulü Əkrəm aleyhissalatu vəssalamın siyrətlərigə bağışləngən kəttə kitab qilişgə Allahdan yardım sorab uğrundum və o nərsə demək bu oldu. O şəhərdə fəqat Qur'an və sahih hədislər həm də o şəhə siyrət ilmini baba kəlanlarını rivayətlərindən faydalanılgən. Aşıqca, qoşumca, bədiyləşdirilgən halətlər yox. Həmməsi həqiqət, həmməsi vaqiylikdə boğan, həmmə körgən, dost həm körgən, düşmənəm körgən. Dost həm bilgən, düşmənəm bilgən büyük həqiqət. Rasulü Əkrəm aleyhissalatu vəssalamın büyük həyatları, büyük siyrətləri, özlərinin büyük ümmətlərəgə uluq bir nəmunə, örnək ekənləgəni daimi rəvişdə demək, unutməsləgimiz kərək. Xuddə o şək kitabını avazlı nüsxəsi xəm boldu. Yəni, oqub avazı kompüter diskigə yazılgən, kitab oqışqa vaxtı yollar, ya ki oqışqa taqatı yollar, eşitib, qayta-qayta təkrarlaşıb dursa, özləri qəpayda, urnək üçün, nəmmuna üçün nəhayətdə yaxşı bolədi. Rasulü Əkrəm aleyhissalatu vəssalamın muhabbəti, o kişidən urnək alış üçün bolgan urunişlər, axırı kelib, o şey sirət kitabları kətta bəqətkərləgədən, Köpçilik qiynanıb qoqarlıqıdan Mavlid digən kitablarını yüzəqə kelişikə səbəb bəqər. Ravilərinin namı, təkrarları təslənib, qısqa qılıb, Mavlid deyib atalıb Rasulullahın toğuluşları, sifatları, əxlaqları, həmməsini bənd-bənd qılıb, bəzi vaxtda şeiri üslubdə, bəzi vaxtda başqaca üslubdə adamlarına təqdim qılıngan. Ənə şunu Mavlid deyilədi. Mavlud okudildə, mavlud qıbdədə məqsədəm şu, adamlarını toplab Rasulullahını tanıştırış, o kişinin tarixlərini bildiriş,
O kişinin nesepleri. Mena şu bizde Arapça okuladığın Barzancı'nın mavlud eseri birincisi Resulullah'ın nesebini okuladı. Keyin ahlakları okuladı. Keyin tarih. Kaçan tokuldular, kayırda tokuldular, kandağı buldu, nema buldu. Ondan keyin o kişinin sıfatları, kamatları kanakaydı, kaş gözleri kanakaydı. Hem mesela şu aydıladı. Afsus ki bunu adamlarımız çünmeyi Aliga Arapçanı eşitip, ahangiga mahliya bolup çıkıla uğradı. Şunun için biz ayet yapmamız ki, bana şu mağlud marasımları da uzumuzu, tilimizde Resulullah'ın ahlakları, hayatları, siretleri, sıfatlarını halkımızda düşündüreydik. Ana şunu da yakışık uğradı, degen mana. Resulullah Ekrem aleyhissalatu vesselam'a bolgan muhabbet çeksiz ekerliği hammaga mağlum. Şu cümleden, barca mumun musulman ümmetler, halklar katarı, bizi halkımızda ham şu muhabbet var. Lekin mana şu muhabbetini suistimal kılmaslık gerek. Noqulay tarafka burup yubarmaslık gerek. O şu muhabbetini hakiki muhabbet tarzida hakiki sahih manbalardan alingan malumatlar bilan qoniqtirish gerek. Bugün ittifaqa bu haligi demek reza qilinmagan narsa bir yerga ketayotib domlalarimizdan biri taqsir hozirgi oxirgi paytda odamlar telefoniga yozib eshitib yurgan narsadan xabaringiz bo'ldimi? Aytdim, yo'q, xabarim yo'q, nima bo'ldi? Desam bir qissani ko'p eshitishyapti, menga ham eshittirishdi. Nima qissa desam, Rasululloh akram alayhisolatu vasallamning o'g'illarini yong'oq o'ynab yurganlari keyin Jibril aleyhisselam kelib, bolangizni chaqirib kering, jonini olaman deganlari. Shu bo'lyapti, hamma eshityapti shuni dedi. Yo'q desam, ha? Shunaqa bo'ldi, men o'zim eshitdim, menga eshittirishdi. Toshkent shahrida ikkita imom shuni da ifodalik qilib yig'lab aytibdi, odamlar ham yig'lashyapti desa, haydovchi bo'lib mashinasida bizni olib ketayotgan birodar aytadi, men 2 kun yig'ladim o'zim deydi. Xo'p, bu nima o'zi? Bu yo'q narsa. Yo'q narsa. Rasul akram alayhisolatu vasallamni yong'oq o'ynagan o'g'illari bo'lmagan. Jabroil alayhisolam kelib chaqirib keling, bolangiz jonini olaman demaganlar. Yana nimadir emish? Shu hozir olsak, keyin sizi ummatingizdan Imom Buxoriyga o'xshaganlar chiqadi deganmish. Gapni qaranglar. Jabroil alayhisolam Muhammad alayhisolamga Imom Buxoriyga o'xshagan odam chiqadi ummatingdan keyin deyotganmiş. Yolg'onni qarang. Bu o'sha muhabbatni suiiste'mol qilish, noto'g'ri. Bu aslida 4-5 yil oldin chiqqan gap edi. Hamma yoqqa tarqagan. Mana odam oldimga bir qancha odamlar kelib, shu narsani hayrat bilan aytishi, bu qanaqa o'zi deb so'rashdi. Qissa shunaqa ekan. Rasul akram alayhisolatu vasallamning o'g'illari bor ekanlar. U bolalar bilan o'ynab yurgan ekan, yong'oq o'ynab. Jabroil alayhisolam kelib, demak o'g'lingizga aytib kelay, men olgani keldim jonini debdi. Bo'lmasa yaxshiroq kiyimini kiydirib kelay desalarmish, yo'q, o kiyimni u yoqda ahamiyati yo'q deganimiz. Yana bir yerda madrasaga borgan ekanlar, ustoziga demak etishsizniki suyagi bizniki deb topshirgan ekanlarmish. Hammasi yolg'on. Yo'q narsalar. Demak shu tarqagan. Keyin men aytdim, bunaqa gap yo'q. Mutlaqo bu noto'g'ri narsa. Rasuli akram alayhisolatu vasallamning o'g'il farzandlari turmagan. Toyib, Tohir degan o'g'illari tug'ilishi bilan birozdan keyin bu dunyodan o'tgan. Moriyai Qibtiya onamizdan bo'lgan Ibrohim bir muddat yashaganlar. Lekin o'sha Ibrohim ham emizilayotgan joyida, ya'ni bir boshqa odam emizilayotgan o'sha yerda, demak, Rasul akramni chaqirishib borgan, borib qarasalar bola jon taslim qilyapti, ko'zlaridan yosh oqib, biz seni firoqingdan mahsummiz ya Ibrohim deb ko'zlaridan yosh oqib o'tgan nimalarni aytib berdi sohbatlarda. Shundan boshqa gap yo'q. Men shuni aytib tushuntirib odamlarga, demak, javob berganimdan keyin bir imom keldi viloyatlardan. Ta'sir dedi, o'sha gapni men aytdim dedi. Menga dedi, Misrdan bir kitob olib kelib berishdi, o'qisam shu mana shu qissa bor ekan. O'qisam o'zimga bir ta'sirli ko'rindi-da,
shuni aytay deb aytdim. Aytsam odamlarga yoqdi-da, buni ajnaqa haliga nimani ko'paytirib sotadiganlar hamma yoqqa, demak, bozor yurishganidan tarqatib, sotib hamma yoqda shu gap bo'lib ketdi. Keyin odamlar borib, sizni gapingizni menga aytishdi. Aytgandan keyin meni ham bir boshimga urdi-da, uyimda bor kitoblarni ochib qarasam, haqiqatdan birortasida haligi gap yo'q. Sizni gapingiz o'sha kitoblardan shakli, sizni gapingiz bor. Haqiqatdan men o'zim to'qiganim yo'q, u kitobdan o'rganganim u. Shunaqa ekan, men xato qilibman-da deb deydi, o'tirib ovoz yozadigan jihozni qo'yib, bitta yangi, demak, tasmani olib, uzr aytdim deydi. Men mana shu sababga ko'ra shu gapni aytgan edim. Lekin palon sabablarga ko'ra eshitib, kitoblarni qarasam, bular hammasi noto'g'ri ekan. Shuning uchun hamma odamlarga uzr aytaman, bu gapim noto'g'ri, bunga ishonmanglar. To'g'risi bunday, xatoim uchun Allohga tavba qilaman, boshqalardan kechirim so'rayman deb, endi nima desa debdi-da, tarif haligi ovozadan joyga olib bordim. Borib mana shu demani tasmani ham bir tarqatsalaring odamlarga dedim deydi. Qo'yib eshitib ko'ra, yo bu bo'lmaydi dedi. Ha? Mana uni hamma olib turibdi, buni qilmaymiz dedi. Gumrohlikni qaranglar. Rasuli akram alayhissalotu vassalomning shanlariga noto'g'ri gap bo'lib turibdi. Shuni to'g'rilash uchun unamayapti. Noto'g'ri bo'lsa bo'lsin, menga pul kelsin. Men buni nimaga cho'zib gapiryapman? Chunki mana shu narsaga o'xshaganlardan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Haqiqiy ma'lumotni olishimiz kerak. Oxirat uchun urinayotgan odam bunaqa narsalarga, demak, ehtiyot bo'lishi kerak. Ana, demak, o'rganadigan narsalarimizga ham qarashimiz kerak. Mana Misrdan kelibdi. Misrdan kelgan narsa hammasi to'g'ri bo'lavermas ekanda. Yoki Misrdan boshqa joydan kelsin. Nima bo'lsa bo'lsin. Yoki o'zimizdan chiqsin. Lekin haqiqat bo'lish kerak. Hujjati bo'lish kerak, dalili bo'lish kerak. Qur'onga, sunnatga, hadisga mu'tamad ulamolarning fikrlariga, kitoblariga to'g'ri bo'lish kerak. To'g'ri, Misr katta ilm markazi, Azhar bor, u yerda katta ulamolar chiqqan, chiqyapti, lekin ichida shunaqasi ham chiqar ekan. Bor ekan. Ana shu e'tiborlarni biz nihoyatda yaxshi, demak, mulohazasini qilishimiz kerak. Rasul akram alayhissalotu vassalomning axloqlari jumlasi to'g'risida gapirar ekanmiz. Ana shu sahih rivoyatlarga asoslangan holda ulamolarimiz rivoyatlarni, roviylarni nomini, boshqasini chiqarib tashab, oddiy so'zlar bilan ifoda qilgan ajoyib bir qisqagina ma'lumot bor. U ma'lumot mana shu ruhiy tarbiyani 3-chi juzida keltirilgan. Lekin bugun men o'sha go'zal narsani buzib qo'ymay deb, ayni o'zini eshitinglar deb qog'ozda yozig'ligini olib keldim. Hozir o'qib beraman, diqqat bilan eshitasizlar, haqiqatda buyuk narsa. Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Rasulullohning axloqlari haqida ulamolarning aytganlari. Ba'zi ulamolar Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning siyratlari va sifatlari borasida kelgan rivoyatlar asosida ul zotning go'zal axloqlarini qisqa iboralar bilan ifoda qilishga harakat qilganlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam odamlarning eng halimi, eng shijoatlisi, eng adolatlisi va eng iffatlisi bo'lganlar. Ul zotning qo'llari o'zlariga nomahram yoki nikohlarida bo'lmagan ayol zotiga tegmagan. Nabiy sallallohu alayhi va sallam odamlarning eng saxiysi bo'lganlar. Ul kishining huzurlarida dinor yoki dirham bo'lsa, uxlashga yotmaganlar. Ya'niki, o'shini birovga bermaguncha uyqulari kelmagan. Bir dinor yoki bir tiyin dirham bo'lsa ham birovga berib olib, keyin bemalol uxlaganlar. Agar biror narsa ortib qolsa va uni bergani odam bo'lmasa,
o'sha narsadan qutulmagunlaricha, muhtoj odamga bermagunlaricha uxlamaganlar. Alloh taolo ul zotga bergan narsalardan faqat bir yilga yetadigan ozuqani olganlar xolos. Shunda ham muyassar bo'lganicha xurmomi yoki arpami olganlar va qolganini Alloh taoloning yo'lida sarflaganlar. Nabiy sallallohu alayhi va sallamdan nima so'ralsa, o'shani berar edilar. Hatto bir kuni birov kelib maqsadlarini so'raganda berib qo'yib o'zlari yurolmay qolganlar. Birov kelib shu men yaxshi ko'ryapman, bering deganda, yechib berganlar, o'zlari yurgani imkon yo'q, oyoqlari kiyim yo'q qolganlar. Shu darajada bularni o'rganamiz inshaalloh. So'ngra bir yillik ozuqalariga qaytar edilar. Ko'pincha yil oxirigacha biror narsa kelmasa, o'zlari muhtoj bo'lib qolar edilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kovushlari va kiyimlarini o'zlari hamda o'z ahllari kiyimlarini va kiyimlarini yamar edilar. O'zlari yamar edilar. Hamda o'z ahllari xizmatida bo'lib, ular bilan birga go'sht to'rg'ar edilar. O'lzod odamlarning eng hayolisi edilar. Nazarlari birovning yuziga tik boqish ila sobit bo'lmas edi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qulning ham, hurning ham da'vatini qabul qilar edilar. O'lzod har qanday hadiyani, garchi u bir hoplam sut yoki quyonning soni bo'lsa ham qabul qilar edilar. Unga mukofot berar yoki yer edilar. Mukofot berar deganlari hadiya berganga qayta hadiya qaytarardilar, sovg'aga sovg'a qaytarardilar. Nabiy sallallohu alayhi va sallam sadaqani yemas edilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam cho'ri yoki miskinga ijobat qilishdan o'zlarini yuqori tutmas edilar. Bir cho'ri ayol kelib yuring desa ketar edi. Qur kelib taklif qilsa ham borar edilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam robbilari uchun g'azab qilar, o'zlari uchun g'azab qilmas edilar. O'zot agar o'zlariga yoki sahobalariga zarar keltirsa ham haqqa amal qilar edilar. Nabiy sallallohu alayhi va sallam o'zlari bilan bir odam ziyoda bo'lishiga muhtoj bo'lib turganlarida mushriklardan yordam olishdan bosh tortganlar va men mushriklardan yordam olmayman deganlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning eng yaxshi va fozil sahobalaridan biri yahudiylar ichida qatl qilingan holida topilganida ulardan talab qilmay o'likning yaqinlariga o'zlari 100 ta tuyani xun sifatida berganlar. Holbuki sahobalari bir dona tuyaga zor bo'lib turgan edilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam gohida ochlikdan qorinlariga tosh bog'lab olardilar. Gohida borini tanovvur qilar edilar. Bir bor taomni rad qilmas edilar. Halol taomdan o'zlarini taqvo uchun tortmas edilar. Nonsiz xurmoning o'zini topsalar, o'shani yer edilar. Bug'doy yoki arpa non topsalar, uni ham yer edilar. Shirinlik va asal bo'lsa ham tanovul qilar edilar. Sut bo'lib, non bo'lmasa ham borini tanovul qilar edilar. Qovun yoki xol xurmoni ham yer edilar. O'zot yon boshlab ham, xonga qo'yib ham taom yemaganlar. Vafot etgunlaricha 3 kun ketma-ket bug'doy non yemaganlar. Bu ishni kambag'al yoki baxil bo'lganlari uchun emas, boshqalarni o'zlaridan ustun ko'rganlari uchun qilganlar. Nabiy sallallohu alayhi va sallam marosimlarga borar, bemorlarni ko'rar, janozalarga hozir bo'lar va dushmanlar ichida qo'rqsiz o'zlari piyoda yurar edilar. Rasululloh
sallallohu alayhi vasallam odamlarning eng tavozulisi, kibrsiz, eng sokini, gapni cho'zmasdan eng balog'atli gapiradigan kishisi edilar. Nabiyulloh sallallohu alayhi vasallam topgan kiyimlarini kiyar edilar. Gohida shamla deb atalgan beldan pastga tutib oladigan kiyimni, gohida Yamandan keltirilgan yengi tor yahtakni, gohida jun choponni kiyar edilar. Muboh bo'lgan nima topsalar kiyaverar edilar. U zotning uzuklari kumushdan bo'lib, o'ng yoki chap nomsiz barmoqlariga taqib yurardilar. Nabiy sallallohu alayhi vasallam ulovlariga xodimlari yoki boshqalarini mingashtirib olar edilar. Imkon bo'lgan ulovni, ya'ni gohida ot, gohida tuya, gohida xachir, gohida eshak minar edilar. Gohida yalangoyoq piyoda yurgan hollari ham bo'lgan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Madinaning eng chetidagi bemorni ham ko'rgani borar edilar. Nabiyulloh sallallohu alayhi vasallam xushbo'y narsani yaxshi ko'rar va badbo'y narsani yomon ko'rar edilar. U zot kambag'allar bilan birga majlis qurar va miskinlar bilan birga ovqatlanar edilar. Nabiy sallallohu alayhi vasallam ahli fazil kishilarni axloqlari uchun ikrom qilar, sharaflari sharafli kishilarni ulfat tutar va ularga yaxshilik qilar edilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qarindoshlariga ularni afzal kishilardan ustun qo'ymasdan silay rahim qilar edilar. U zot biror shaxsga jafo qilmas, uzr aytuvchini uzrini qabul qilar edilar. Nabiy sallallohu alayhi vasallam haqdan boshqani aytmagan holda hazillashar edilar. Qahqaha otmasdan kular edilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam muboh o'yinni tomosha qilar, uni inkor qilmas edilar. Ahllari bilan musobaqa qilardilar. Oldilarida ovozlar baran ko'tarilsa, sabr qilardilar. Nabiyulloh sallallohu alayhi vasallamning urg'ochi tuya va savluqlari bo'lib, o'zlari va ahllari ularning sutini ichar edilar. Ulzotni qul va cho'rilari bo'lib, ovqatlanish va kiyinishda o'zlarini ulardan yuqori qo'ymas edilar. Nabiy sallallohu alayhi vasallam vaqtlarini Alloh uchun bo'lgan amaldan va o'zlari uchun kerak bo'lgan ishdan boshqaga sarflamas edilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sahobalarini bog'lariga chiqar, miskinni kambag'alligi uchun haqir sanamas edilar. Shuningdek, malikdan mulk uchun hayiqmas edilar. Unisini ham, bunisini ham barobar Alloh taologa chaqirar edilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga Alloh taolo fozil siyrat va tugal siyosatni bergan edi. Ulzal jaholat va faqirlik yurtida onadan qanday tug'ilgan bo'lsalar shunday holda o'qish, yozishni o'rganmay otasiz, onasiz o'sgan edilar. Bas Alloh taolo ulzotga barcha go'zal axloqlarni, maqtalgan yo'llarni va avvalgi hamda oxirgilarning xabarlarini ta'lim berdi. Oxiratdagi najot bu dunyodagi yutuq yo'lini ko'rsatdi. Alloh taolo barchamizga Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga itoat qilishni, u zotdan o'rnak olishni nasib etsin. Amin. Ana birodarlar, ya'ni jumla qisqa narsa, mana shu narsalarni biz o'rganib olsak, ularni demak o'zimizga singdirsak va ularga amal qilsak, inshaalloh bu dunyoyu oxiratni saodatiga erishamiz. Rasuli akram alayhissalotu vassalomning o'zlari qiladigan bardavom duolaridan biri Allohumma ahsin xalqi va xuluqi deyish edi.